Aynen şu yerde bir vatandaşımız var ki, New York'taki takdimatta ular iştirak etken ve hayriye auksiyonu da kitabımını 5000 dolarga satıp alıp, bana şu pullarga biz gematologiya ve onkologiya markazida eng og'ir ahvolda yotgan bolajonlar uchun dori berdik. Chiroyli bo'lmagan davomi. Bu kitobni ulardan mashinada keyin kimdir o'g'irlab ketgan. Ko'proq yo'qotib turing. Har safar yo'qotgan paytingizda boshqatdan sotib olar ekansiz. Bunisini ham yo'qoting. Albatta Qur'oni Karim chiqqani bu juda katta fakt. Va ikkinchi asosiy fakt. Sifat shunchalik yaxshiki, kitobga kafolat 70 yil. Marhamat. 3000 dolar 1. 3000 dolar 2. Hiç esnede çıkmayın. Aytmayayım ben kaysa barın. Juda mashhur san'atkor edi. Ertasi kuni ben Shakira'nın konsertiga shu yerda Orlando'da bordim. Mingga yaqin o'zbekni ko'rdim. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Orlando jamoat kutubxonasiga, Florida shtatiga xush kelibsizlar. Bugun aynan Florida shtatida istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz uchun yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta uchrashuv deb nomlangan kitobning taqdimotini o'tkazdik. Xo'sh, nima uchun men boshida New York'ta va Kaliforniyada qolaversa, Ohio shtatlarida ushbu taqdimotni o'tkazmoqchi bo'lgan paytimda Floridada o'tkizgim kelmagan. Qolaversa, Orlando shahrida istiqomat qilayotgan o'zbekistonlik vatandoshlar Amerikani boshqa shahardagi vatandoshlardan nima tomonlama farqi bor? Aytgancha, bugun taqdimotda biz xayriya auksionini o'tkazib 10 ming dollar pul ishladik. Mana shu 10 ming dollar qolaversa bundan oldin Turkiyada va Ohio shtatida o'tkazgan taqdimotlarimizdagi xayriya auksionining natijasida tushgan pullar. Va bundan keyin xudo xolasa 11-dekabrda Gollivudda Los Angelesda Kaliforniyadagi taqdimotda va undan keyin yanvar oyidagi Yaponiya va Koreyada o'tkazadigan taqdimotlarimizda ham mana shunday xayriya auksionlarini o'tkazib, ularni hammasini xudo xolasa Ramazon hayitida ya'ni aprel oyining 2-chi yarmida vatandoshlarimiz bilan birgalikda gematologiya va onkologiya markazida bolajonlar bo'limidagi eng og'ir ahvoldagi bemorlarga dorilarni sotib olamiz va maxsus video atchotlarni sizlarga albatta taqdim etamiz. Demak, Orlando shahri Florida shtatida bo'ladigan prezentatsiyani hozirning o'zida birgalikda tomosha qilamiz va like'ni bosib qo'yamiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Avvalambor vatandaşımız Otabekning kitob taqdimotiga kelganlar uchun rahmat aytamiz. Chunki bu davlatda bir-birimizni moddiy va ma'naviy qanaqa holatda bo'lsa ham qo'llab-quvvatlashlik vazifamiz hisoblanadi. Chunki bir-birimizga muhtojmiz. Alloh taboraka va taolo bizni shunaqa yaratgan. Dinimizda ummat o'laroq birinchi kitob tushirilgandan beri nimaga buyurilganmiz? O'qishlikka. Nafaqat dini, dunyoviy ham. Bizi ajdodlarimiz aziz bo'lishdi, dunyoni qancha vaqt boshqarishdi va bular yozgan kitobni haligacha foydalanishadi. Chunki ular o'qishdi. Biz ham balki yetar darajada vaqt ajratib o'qiy olmagandirmiz. Hozirgi imkoniyatlarimizni farzandlarimizga bersak, xususan bu kitobni ismi taajjubga soldi, chunki shu vaqtgacha e'tibor bermagan narsammi, Otabekda bu narsaga e'tibor berib foydalangan ekanlar. Bu qanaqa narsa? Hammamiz hayotimizda kimlar bilandir bir uchrashuv qilamiz. Bir hayot haqida qiziqarli yoki bir narsani olamiz, lekin yozib qolmaymiz. Unutilib qolib ketadi. Bu yerda hamma narsa yozilgan ekan. Shu kitobni sarlavhasida o'zi bir dars oldim. Ichidan ancha foydali narsalar bo'ladi deb o'ylaymiz. Birodarimiz uchun bizdan bir duo qilaylik. Alloh taolo bundan keyingi ishlarda ham muvaffaq qilsin. Xususan vatanimiz uchun va dinimiz uchun foydali ishlar qilib va bizga avlodlarimizdan ham shu Amerikada o'zbek nomini nafaqat tijorat bilan, balki ilm fan bilan ham qaytadan ajdodlarimizdan borib ko'taradiganlardan qilsin. Alloh taboraka va taolo bu yo'lda muvaffaq qilsin. Alloh taolo bu kitobni o'qiydiganlarga bundan foydali, hikmatli hayot yo'li uchun yo'l ko'rsatadigan foydali narsalar olishligi nasib qilsin. Alloh taolo bundan keyingi ishlarda ham muvaffaq qilsin. Alloh taolo xalqimizdan xususan shu akamizga o'xshab kitob yozadigan, bu yerdagi vatandoshlari ham to'g'ri yo'lga boshlaydiganlardan qilsin. Va sallallohu ala sayyidina va nabiyina Muhammad bi rahmatika ya arhamar. Otabek aka Mahkamovni kitob taqdimoti uchun sahnaga chaqirib qolamiz. Oxirgi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda menga shunday savol bilan murojaat qilishyapti. Ushbu kitobim to'g'ri va sodda tarzda yozilganmi yoki yo'qmi? Javobim yo'q. Chunki to'g'ri va sodda yozilgan kitobni bitta joyda uchratishingiz mumkin xolos. Bu ham bo'lsa telefonni spravochnik. Assalomu alaykum, hurmatli Orlando shahri, Florida shtatida istiqomat qilayotgan barcha vatandoshlarimiz. Kelganingiz uchun katta rahmat. Va umid qilamanki, bugungi taqdimotimiz sizlarga albatta yoqadi. Savol tug'iladi, nima uchun aynan Florida shtati Orlando shahrida ushbu taqdimot o'tkazilyapti? Va Orlando degi vatandoshlarimiz boshqa shtatlardagi vatandoshlardan nima farqli tomoni bor? Farqi shundaki, aynan shu yerda istiqomat qilayotgan vatandoshlarimizni mehri xuddi Orlando ob-havosiga o'xshab, nihoyatda iliq. Umid qilaman, bu yerdagi vatandoshlarimizni kayfiyati xuddi Orlandoning ob-havosiga o'xshab, tezda yomg'ir va tayfunlarga aylanib ketmaydi. Va albatta bu yerda sahiy vatandoshlarimiz ham juda ham ko'p. Aynan shu yerda bir vatandoshimiz borki, Nyu-Yorkdagi taqdimotda ular ishtirok etgan va xayriya auksionida kitobimni 5000 dollarga sotib olib, mana shu pullarga biz gematologiya va onkologiya markazida eng og'ir ahvolda yotgan bolajonlar uchun dori berdik. Bu inson shu yerda, ularning ismi Sotiqjon ekan. Bu voqeani davomi ham bor, juda ham chiroyli bo'lmagan davomi. Bu kitobni ulardan mashinada keyin kimdir o'g'irlab ketgan. Lekin bu yerda bir o'zbek xalq maqolini esladim. Kitobning o'g'risi yo'q. Bu maqol noto'g'ri ekan, chunki o'sha kuni biz bildik, Sotiqjon ekadan bu kitobni o'g'irlab ketishdi. Xursand bo'lganim, o'g'irlaganiga yarasha mana kitobni o'g'irlab ketishdi.
Yani yükseklik sarı tasadüf bölümüken yüzde uçuraşı o. Çünkü için bahayet de kursam ben uğurlu gengereşe şu kitapta uğurlaştım. Ve bana şu takdimatını aynen Orlando'da utkizuş için ben anca uyladım. Çünkü bundan aldın kopulap konsertler bile gelmez. Ve kaysı ştatta konsert utkizsek, New York mı, diyelim Kaliforniya'da mı, ya ki New Jersey'da mı, ya ki Pensilvanya'da mı, en kam adam kilidigen ştat ve şahar aynen Florida ştatı Orlando şahar. Ve o şapayette ikide bir yakşı insan bile tanıştım. Ularının ismi Timur Mirzayev. Bu Timur Mirzayev hazır Kanada'da yaşaydı. Afsus ki hazırca kelamadılar. Lekin Xudo xolisa ular albatta keladilar. Ve Sabir aka Toshev. Sabir aka shuttalar. Qanday Sabir aka? Rahmat sizga. Mana shu ikkita inson menga yordam berishdi. Ushbu taqdimotni aynan Orlando'da o'tkazishga. Rahmat sizga. Bu kitobni yozishdan bir nechta sabab bor. Eng birinchisi bu O'zbekiston yoshlari uchun kitob o'qish modasini yana qaytarish. Chunki afsuski bu moda nimagadir yo'q bo'lib ketmoqda va men Buyuk Britaniyada Londonda istiqomat qilgan paytimda eng havas qilgan joyim bu London metrosi edi. Chunki poyezga kirgan paytimda hamma 99.9% odamlarning qo'lida yoki kitob yoki gazeta bo'lardi. Endi nimaga 99%? 1% kim? 1% bu shofyor edi. O'sha vagon, o'sha poyezda demak shofyorda gazeta yo'q edi va kitob yo'q edi. Qolgan hammasida bor edi. Mana shu modani men O'zbekiston yoshlari uchun yana qaytarmoqchiman. Ikkinchi sabab bu kitobga nima uchun bu kitobni yozdim? Bu motivatsiya. Men motivatorlikka davoim yo'q. Lekin O'zbekiston yoshlariga to'g'ri motivatsiyani berishga harakat qilishimiz kerak. Chunki afsuski hozirda erkinlik berilgandan keyin informatsion lutbozlik ham ko'payib ketmoqda. Va ularni biz qanday tarzda himoya qilishimiz mumkin? Faqatgina professional motivatsiyani berib, to'g'ri bilimlarni va to'g'ri kitoblarni o'qishga chorlaganimizdan keyin. Endi savol tug'ilyapti. Bu kitobim sizni baxtli qila oladimi yoki yo'qmi o'qigandan keyin? Javobim misollar orqali beriladi. Bilasizlarki, Derek Medina, Amerikaning eng mashhur yozuvchilaridan biri, qanday qilib baxtli oila qursam bo'ladi deb kitobini yozgan va bu kitob jahon bestselleriga aylangan. Lekin natijada u o'z xotinini otib qo'ygan va o'sha rasmini Facebook'ga qo'ygan. Del Carnegie, amerikalik psixolog, qanday qilib do'stlarga egalik qilsa bo'ladi, do'st orttirsa bo'ladi degan kitob yozgan, lekin hayotining oxirida yolg'izlikda jon bergan. Benjamin Spoke esa farzandlarga qanaqa munosib tarbiya berish haqida bestseller bilan butun dunyoga tanilgan, lekin hayotining oxirida uni farzandlari qariyalar uyiga topshirib yuborgan. Koreyalik yozuvchi Chwe Yun-hi qanday qilib baxtli bo'lsa bo'ladi degan kitob orqali barchamizga taniqli, lekin hayotida juda katta depressiya bo'lgan va suitsid bilan ushbu hayotni tugatgan. Demak, javob. Bu kitobim orqali sizlarni baxtli qila olamanmi yoki yo'qmi? Baxtli qila olmayman. Lekin mana shu kitobni o'qiganingizdan keyin balkim qanaqadir yaxshi va to'g'ri xulosalarga kelishinglar mumkin. Endi bunday prezentatsiyalarni biz O'zbekistonning barcha viloyatlarida o'tkazdik. Andijon shahridan boshlab Qoraqalpog'iston Respublikasining poytaxti Nukus shahrigacha. Va o'sha paytda shunday bir negativ kommentariylar oldimki, namuncha kitobingizni hamma joyda, O'zbekistonning hamma shaharlarida reklama qilib tashlayapsiz. Javob: bu reklama emas. Bu press tur deyiladi. Rivojlangan davlatlarda yozuvchi kitob yozgandan keyin nafaqatgina o'zini tug'ilib o'sgan shahrida, balkim o'zini davlatini barcha shaharlariga borib, mana shunday press turlar o'tkazadi. Taqdimot qiladi. Va agarda reklama bo'lganda, reklama maqsadini qo'yganimda, men viloyat borgan paytimda o'zim bilan sotuv uchun kitoblarni ham olib kelgan bo'lardim. Lekin men bu viloyatlarga har biriga faqatgina ikkitadan kitob obordim xolos. Birinchisi eng yaxshi savol bergan obunachiga, ikkinchisi esa kutubxonaga. Nima uchun men shuni qildim?
Çünkü 97 yılda birinci marotaba Amerika'nın lagerine gelgenden keyin benim hayatım umuma o'zgarib ketgan edi. Shundan keyin men sinf rahbarimga murojaat qilganman va unga aytganman. Bugundan boshlab men 3ta narsani qilmayman. Xo'sh, nimani deganda javob berdim. Birinchisi, sinfda pol yumayman. Dijurstvaga turmayman. Ikkinchisi, maktab fondi, sinf fondiga 1 tiyin pul bermayman. Uchinchisi esa majburlab har xil kitoblarni menga sotib olishga menga sizlar shunaqa bir davleniya qilasizlarki, men shu kitoblarni sotib olishga majbur bo'lishim kerak. Qo'shimcha pul to'lagan holda. Bugundan boshlab hech qanaqa kitob men sotib ola olmayman. Nimaga? Deganda men aytdim, chunki O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 41-chi moddasiga ko'ra bizda o'rta ta'lim bepul va davlat tomonidan kafolatlanadi. Shunda o'qituvchim hayron qolib, hamma aytganlarimni qildilar va bonusiga metallolom va makulatura topshirishdan ham bana ozod qilganlar. Shunday vaziyatlar ham bo'lib turgan. Shuning uchun ham meni ham kitobimni boshqa viloyatlarda majburan hech kim sottirmasligi uchun men u yerga kitobsiz borgandim. Endi bu kitobda 100 ta dunyoning eng mashhur insonlari bilan ko'rishib, gaplashib, har biridan qanaqadir hayotiy saboqlar olganman. Bu degani hammasini maqtadim degani emas. Ba'zi birlardan qanaqa bo'lmaslik kerakligini o'rgandim. O'zbek xalqida juda yaxshi maqol bor, odobni odobsizdan o'rgan. Shunaqalari ham afsuski bo'ldi. Endi esa hurmatli davra qatnashchilari, hurmatli Orlando shahrida istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz, agarda ruxsat bersanglar, mana shu kitobni prezentatsiyasini birgalikda hozirda boshlaymiz. Ushbu kitobning strukturasi bo'yicha sizlarga juda ham qisqa prezentatsiyam bor. Demak, ko'rib turganingizdek, kitobning nomi Yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100ta uchrashuv. Biz o'ylaymizki, hamma uchrashuvlar hayotimizda tasodif. Afsuski, bu unday emas. Har bir uchrashuv, hattoki bugungi uchrashuv ham tasodifiy emas. Ushbu kitobni men rahmatlik oyim Ra'no Mahkamovaga bag'ishladim. Chunki 14 yil oldin ular saraton kasalidan 49 yoshda o'tib ketganlar va mana shu 14 yil davomida men O'zbekistonda saraton kasalini davolash bilan bog'liq bo'lgan maxsus aksiyalar o'tkazaman. Aynan bolajonlar uchun gematologiya va onkologiya markazida davolanayotgan eng og'ir ahvolda va muhtoj bolajonlarni topib, ota-onalari qiynalgan bolajonlarni topib, ularga eng kerakli dorilarni olib berishga harakat qilaman. Ushbu kitobni birinchi varog'ini ochgan paytingizda ushbu misralarni ko'rishingiz mumkin. Menga nafaqat hayot baxshida etgan, balki chin dunyoga ketgandan so'ng o'zimni batamom yo'qotib qo'ymaslik uchun madadkor bo'lguvchi go'zal tarbiyani inom etgan volidayu muhtaramamga bag'ishlanadi. Bu yerda bir faktni yana aytmoqchi edim. Biz juda ham band edik. O'sha paytda oyim o'tib ketishlaridan oldin va ba'zida oyim telefon qilgan paytlarida vaqti bo'lmas edi javob berishga. Shuning uchun bu kitob orqali men eslatib qo'ymoqchi edim, agarda ota-onalaringiz tirik bo'lsa va juda ham zo'r va buyuk insonlar bilan ishlashingizdan qat'i nazar, Jo Bayden bilan birga ishlaysizlarmi yoki Rim papasi Fransisk birinchi bilanmi yoki Birlashgan Millatlar tashkilotining bosh kotibi Antonio Guterres bilan ishlaysizlarmi? Ota-onalaringiz telefon qilayotgan bo'lsa, kechirasizlar, bir daqiqa deb chetga qochib yaxshimisizlar, masalaga o'zim qilib yuboraman deyish esdan chiqib qolmasin. Ota-onaga bo'lgan mehri hayot bo'lgan paytda qilish kerak, o'tib ketgandan keyin emas. Ushbu kitobni 100 ta qahramoni bor va kasblardan kelib chiqqan holda 16 ta bobdan iborat. O'ziga qiziq bo'lgan kasb vakilini tanlab bemalol o'qishingiz mumkin. Marhamat. Eng birinchisi bu davlat va jamoat arboblari, bu yerda prezidentlar, qolaversa siyosatchilar, keyin esa pazandalar va aytgancha bu yerda 70% dunyo tanigan san'atkorlar va demak vakillar va 30% o'zbekistonliklar. Qaysi o'zbekistonliklar? O'zbekistonni dunyo miqyosiga yaxshi tomonlama tanitayotgan vatandoshlarimiz. Mana ikkinchisida pazandalarda. Nafaqatgina dunyoning eng mashhur pazandalari Nusret va Gordon Ramsay, balkim o'zbekistonlik oshpaz Bahriddin Chustiy ham bor, chunki
U orqali dünyadaki eng katta osh tayyorlandi ve rekord Ginnesga kiritildi. Kengisi illüzyonist. Nimaga illüzyonistlar emas, balkin bitta illüzyonist. Chunki bittagina illüzyonist bilan ko'rishganman xolos. U ham bo'lsa o'z vaqtida ozodlik haykalini yo'q qilgan, Grand Canyonning ustida uchgan, Buyuk Xitoy devori orqali o'tib ketgan inson bu kim? To'ppa-to'g'ri, David Copperfield. Nima uchun faqat bitta? Chunki Shohjahon Jo'rayevni yaxshi ashulasi bor. Bitta bo'lsin-u, lekin zo'r bo'lsin. Kengisi bu sportchilar. Sportchilarda albatta nafaqatgina Drew Gooden, ya'ni basketbolist, balkim albatta bizi shunaqa bir sportmenlarimiz borki, jahon gimnastikasi bo'yicha ayniqsa ular rekord Guinness kitobiga kirgan Oksana Chusovitina. Kengisi bu jurnalistlar, shoir. Shoirlar emas, shoir kim? O'zbekiston Respublikasi madhiyasini yozgan inson Abdulla Oripov, rahmatlik. Mana shu inson. Keyin esa yaqinlarim, bu yerda ikkitagina yaqinim bor, ya'ni buvim va oyim. Keyin esa bu shifokorlar. Nimaga shifokorlar bu yerda bor? Va nima uchun shifokorlarda bitta ham o'zbekistonlik vakil yo'q? Axir shifokorlar deganda bu Toshkent shahridagi 16-gur bolnitsadagi zamgo vrach Nasiba pa emas. Balkim dunyoning eng mashhur vrachlaridan biri Dalai Lamani shaxsiy shifokori Yeshe Donden. Yoki butun sayyoramizning tarixida eng birinchi bo'lib 1989-yilda ruhiy kasallarni art terapiya orqali, san'at orqali davolashi sistemasini yo'lga qo'ygan insonlar. Mana shunday shifokorlar. O'zbekistonlik shifokorlar yo'q, chunki oyim kasal bo'lganlarida bu demak, Center grudna xirurgiya deymiz, Chilonzorda, Toshkent shahrida Akademik Vohidov nomidagi markaz. U yerda shunchalik noinsof shifokorlarni ko'rganmanki, va o'shundan keyin men Amerika Qo'shma Shtatlariga ko'chib ketishga o'zimga qaror qildim. Chunki bu yerdagi shifokorlar bilan u yerdagilarning farqi nihoyatda katta. Albatta muammo bo'lishi mumkin oyligi bilan, boshqasi bilan, lekin oylik kam bo'layotgan bo'lsa, menimcha bu kasbdan ketish kerak. Boshqa mana shunday odamlar kasal bo'lgan paytda ularni dardiga qo'shimcha dard bermagan holda va jonlarini qo'shimcha tarzda og'ritmagan holda. Bu sabab bo'la olmaydi deb o'ylayman. Shuning uchun O'zbekistonning barcha shifokorlaridan men noroziman. Kengisi bu rejissyorlar, yozuvchi, bitta yozuvchi. Kim bu? O'z vaqtida Shaytanatni yozgan inson, O'zbekistonning fantastika janrini asoschisi Tohir Malik. Kengisi bu yumoristlar, teleboshlovchilar, bastakorlar, pianinochilar, qo'shiqchilar va aktyorlar. Bir sir aytib qo'yay, aktyorlar bobida eng ko'p vakillar. Eng ko'p qahramonlar. Savol tug'iladi, nima uchun aynan bu bobda eng ko'p qahramon bor? Nima deb o'ylaysizlar? Nimaga? To'g'ri, aktyorlar ko'pchilik qiziqadi. Labi? To'ppa-to'g'ri, men ham aktyorman, bu yog'i o'zbekchilik, tanish bilishchilik bo'lib ketgan. Kitobning ichki strukturasi. Boshida demak, so'z boshi va ushbu kitob 3 tilda yozilgan. Ona tilimiz o'zbek tilida, rus tilida va ingliz tilida. O'z vaqtida Germaniya filosofi Goethe shunday degan, odam birorta chet tilini o'rganmaguncha o'z ona tilini ham mukammal bila olmaydi. Shuning uchun ham bitta ona tili bilan, bitta o'zbek tili bilan yoki faqatgina rus tili bilan ish bitmaydi. Kak minimum ingliz tilini ham o'rganishlari shart biz yoshlarimiz. Agarda o'rganishgan bo'lsa, marhamat, ularga professional tarzda men tarjima qilib Guardian gazetasida ishlaydigan muharrir orqali tekstlarini teshirtirib, ya'ni ingliz ruhini tarjimaga qo'shganman. Agarda kimdir ingliz tilini haligacha o'rganmagan bo'lsa yoshlarimiz, demak, ushbu kitob ularga aynan ingliz tilini o'rganish bo'yicha motivatsiya beradi degan umiddaman. Bu kitobni men 3 tizimni ko'rgach keyin yozdim. Ya'ni sotsializm davrida tug'ildim, qayta qurilish Gorbachevning perestroyka davrida shakllandim va hozirda kapitalistik dunyo bag'rida men ijod bilan shug'ullanmoqdaman. Ushbu kitobdagi uchrashuvlar 18 yil davomida bo'lgan. 16 ta bobdan iborat va ushbu kitobga men 52 ta davlatga borib kelgach keyin yozishni boshladim va 100 ta qahramon bor. Kitobning strukturasi. Har bir qahramonni albatta birga tushgan rasm bor, chunki bu yerda
shunaqa bir mashhur insonlar borki, savol tug'iladi. O'zi ko'rishgan bu odam bu bilan yoki yo'qmi? Bu rasmlar borligi, bu men o'zimni sevaman, men o'zimga yoqadi va narsisizm kasallikning simptomlari emas, balki ashyoviy dalillar. Mana shu insonlar bilan haqiqatan ko'rishib, gaplashganligimiz haqida. Keyin esa mana shu insonlarni juda ham qisqacha biografiyasi. Nimaga qisqa biografiya? Agarda kimga juda to'liq biografiyalar, katta-katta biografiyalar yoqadigan bo'lsa, demak ularni Wikipedia va Google qo'llab-quvvatlasin. Mana kitobim emas. Keyingisi qiziqarli fakt. Ushbu shaxs bilan bog'liq bo'lgan tarixiy avtobiografik qiziqarli fakt. Keyin esa tasodifiy bo'lmagan uchrashuv. Qayerda va qachon ko'rishib qolganmiz va kitobning kulminatsiyasi. Bu insondan nimani o'zi o'rganilsa bo'ladi? Yoki qanaqa bo'lmaslik kerakligini ham o'rganish mumkin. Ya'ni hayotiy saboqlar va xulosalar. Masalan, o'qishga harakat qilmanglar, chunki agarda o'qishga harakat qilsanglar, keyin mani prezentatsiyamdan keyin okulistni huzuriga borishga to'g'ri keladi. Bu faqatgina namuna. Masalan, Farruh Zokirov. Bu insondan bir necha bor intervyu olganman. Ko'rib turganingizdek, birga tushgan rasm, tagida esa juda ham qisqa biografiya. Keyin ular bilan bog'liq bo'lgan qiziqarli fakt, masalan, Farruh Karimovich 7 ta respublikani xalq artisti. Buni SNG davlatlarida yaxshi bilishadi. Masalan, amerikalik do'stlarimiz bor, ular uni tanib edi hozircha. Lekin mana shu faktni o'qigandan keyin balkim qiziqish uyg'onar va kitobni davomini ham o'qishar. Keyin esa qachon va qayerda tanishganmiz? Ular bilan o'z vaqtida qachondir ularning yuristi bo'lganman. Keyin esa Dubayda va boshqa davlatlarga borgan paytda ularning konsertlarini boshlovchisi bo'lganman. Va hayotiy saboq. Nimani ulardan o'rganganman? Bu narsani bilmoqchi bo'lsanglar, umid qilaman, kitobni o'qiysizlar. Ushbu kitobdan asosiy xulosa shundan iboratki, oyni mo'jjal qiling. Garchi ko'zlangan marraga yeta olmasangiz ham, hech bo'lmasam yulduzlar orasida bo'lasizlar. Endi bu kitobni yozishga moddiy tomondan bizga yordam bergan do'stlarimiz bor. Agarda ruxsat bersanglar, bir og'iz men o'shalarni sizlarga aytib o'taman. Eng birinchisi bu Yoshlar ishlari agentligi va uning raisi, mana qadrdon do'stim Alisher Sadullayev. O'zbekiston tarixidagi eng yosh senator. Aynan uni yordamida men mana shu kitobning taqdimotlarini O'zbekistonning barcha viloyat va shaharlarida o'tkazdim. Keyin esa bu IT Park, Orient Finance Bank, bu qadrdon do'stlarimiz, chunki mana shu Orient Finance Bankni demak, qo'llab-quvvatlashi bilan biz ko'plab O'zbekistonni afsonaviy insonlar bilan intervyular olishga ulgurganmiz. Chunki undan keyin pandemiya boshlangan va afsuski ko'pchiligi o'tib ketgan. Keyin esa Osiyo kolbasalari, Toy bola, Furqon nashriyoti. Agarda iloji bo'lsa, menga kitobimdan bitta egzemplar olib bersanglar, bittasini men ko'rsatmoqchi edim. Furqon nashriyoti bu Turkiyadagi nashriyot. Ushbu nashriyotda har yili 25 ta tilda Qur'oni Karim, rahmat, nashr etiladi. Va aynan mana shu tipografiyani men nima uchun tanladim? Albatta, Qur'oni Karim chiqqani bu juda katta fakt. Va ikkinchi asosiy fakt, sifat shunchalik yaxshiki, kitobga kafolat 70 yil. Shuning uchun ham mana shu Furqon nashriyotiga alohida minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Keyingisi. Drive. Bu Amerikadagi eng bizim muvaffaqiyatli vatandoshlarimiz bor, Baxtiyor hamda Timur do'stlarim, ular ham menga ancha yordam berishgan va ayniqsa xayriya ishlarida ham juda ham ko'p yordam berishgan, bolajonlarimizga kerakli dorilarni olib berishgan. Havo Express, On Time Express, On Time Express ham bizning qadrdon insonlarimiz. Xudo xolasa keyingi prezentatsiyamiz 11 dekabrda bo'lib o'tadi, Los-Anjelesda, Gollivudda va mana shu On Time Express kompaniyasi Kamal Kamilovich boshchiligida bizning tashkilotchilar. Raptor, Daniel Hill va albatta Grand Road Toshkent. Lekin Arvando shahridagi eng asosiy bizning tashkilotchilarimiz bu bizning vatandoshlarimiz City Fuel kompaniyasi va Slam Tracking kompaniyasi. Buni oldin aytib o'tganimdek, bu Timur Mirzayev hamda Sobir aka Toshev. Sobir aka, alohida minnatdorchiligimizni bildirib qo'yamiz va mana shu qarsaklar sizga. Aytgancha, mana shu prezentatsiyadan keyin mazza qilib choy poy ichamiz va catering bo'yicha bizga yordam bergan inson Dilobarga ham bitta qarsak chop qo'yamiz. Endi esa
Endi esa men buni oldin aytib o'tganimdek, kitobni auksionda o'tkazaman hamisha. Nimaga? Chunki Ilohxon akam, menimcha gapimga qo'shib sizlar kerak. Agar odam xayriya bilan shug'ullanmoqchi bo'lsa, biznesga 100 so'm tikkan bo'lsa, 101 so'm chiqqandan keyin xayriya qilishi mumkin. To'g'rimi? Hech bo'lmasam o'zini o'sha plusga kirmay turib, hech bo'lmasam o'ziga ishlatilgan pulni o'sha qaytib odam olgandan keyin. Men bu jarayonni kutgim kelmadi. Qachon kitob sotiladi-yu, qachon foydaga kiradi-yu? Chunki gematologiya va onkologiya markazida yotgan bolajonlarning ahvoli nihoyatda og'ir. Va shuning uchun mana shunday katta prezentatsiyalarda men hamisha bitta kitobni auksionga qo'yaman va uni sotib olgan odam bilan ushbu prezentatsiyadan keyin men intervyu o'tkazaman. Bu intervyu nafaqatgina Mr. Otabek TV kanalida chiqadi, balkim New York radiosida chiqadi va keyingi kitobda, ya'ni Yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta intervyular kitobida ham chiqadi. A u pulga esa biz dorilarni olib beramiz. Masalan, albumin dorisini. Bolajonlarimiz kimoterapiya qabul qilgandan keyin ularga minimum bitta flakon albumin dorisi kerak, chunki ularni oqsili juda ham tushib ketgan bo'ladi va mana shu oqsilni ko'tarishda ularga ushbu dori yordam beradi. Yoki bizda haligacha Sovet ittifoqini kateterlarini ishlatishadi, bolajonlarimizni jonini og'ritib, ko'kragida tomirlari bo'ladi, o'sha tomirga har hafta mana shu iynani suqishadi. Lekin amerikansk kateter sal qimmatroq, lekin aynan uni ishlatsangiz, bu kateter bir oy davomida turadi va unga hattoki ukollar va kapillyatsiyalarni ham qilish mumkin bo'ladi. Biz shunaqa narsalarni ularga olib berishga harakat qilamiz. Va navbatdagi, xudo xolasa, mana shu prezentatsiyadan keyin va bundan keyin Gollivudda, Yaponiyada va Koreyada bo'lib o'tadigan prezentatsiyalardan olingan mana shu doriga bo'lgan pullar kerakli dorilar sotib olinadi, aytgan narsalar sotib olinadi va xudo xolasa, mana shu yaqinlashib turgan hayitga, Ramazon hayitiga biz gematologiya va onkologiya markaziga borib, bolajonlarga mana shu insonlarni vakillar bilan birgalikda topshiramiz. Shu narsa bilan biz shug'ullanmoqdamiz. Hozir sizlarga bir videoni ko'rsatmoqchiman. Bu 39 sekundli video. Bu yigitning ismi Bekzod. U juda og'ir ahvolda yotgan paytda unga 900 dollarga juda bir dori kerak edi. Dori bor aptekalarda, pul yo'q. Andijonlik bola edi va bu bolajonga ham biz yordam berishga harakat qilgan edik. Marhamat. Tanishinglar. Amerika Qo'shma Shtatlarida bir Akmal degan do'stimiz bor. Filadelfiya shahrida yashaydi. O'sha sizga 1000 dollar berib yubordi. Mana shu 1000 dollar sizga ingliz tilini o'rganishing uchun shunaqa zo'r kitoblar olib keldim. Chunki ingliz tilida men o'zim ustasingiz bo'laman. Xo'pmi? Mana bu kitoblar ingliz tilidan. Nechta kez bo'lsa, o'shanga plus 1 qilib qo'ying. Xo'p. Mana sizga kezman. Hali o'qiysiz ancha. Men sizga kerak bo'lsa kelib o'zim o'qib beraman, xo'p? Eng zo'r kunlar oldinda. Men sizning ustozingiz bo'laman. To'ylaringizni o'tkazaman. O, hali birga qilgan ishimiz ko'p. Sog' bo'ling. Ey, harakat qilmang gaplashishga. Hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi. Mana shu bola. Afsuski, bu videodan keyin raporasi 3 kundan keyin Bekzod vafot etdi. Biz ulgurmadik. Lekin unga biz olib kelgan dog'rilar va u ingliz tilini o'rganmoqchi edi, unga kitoblar, kiyimlarni oyijonisi olib, undan keyin qaysi bolani olib kelishgan bo'lsa, chunki bu reanimatsiya bo'limi, bu yerga eng og'ir ahvoldagi bolalarni qo'yishadi. Aynan o'sha bolaga Bekzodni onasi topshirgan. Bu degani yaxshilikning keti uzilgani yo'q va biz bu yaxshilikni birgalikda amalga oshirishga harakat qilishimiz kerak. Hurmatli mehmonlar, hurmatli do'stlar, bugungi prezentatsiyani demak, men bu qismini tugataman va agarda ruxsat bersanglar, hozirda sizlar bilan auksionni boshlaymiz. Mana shu kitobni hozir men sotuvga qo'yaman va bu yerda bizga siz bir tiyin pul bermaysiz. O'zbekistonda sizni vakilingiz, biz sizga dog'rining nomini beramiz xolos. Bizga kerakli narsalarni beramiz xolos. O'shinsan sotib olgan holda yoki o'zingiz yoki sizni vakilingiz biz belgilagan joyga, ya'ni gematologiya va onkologiya markaziga hayitni yoki 2-chi yoki 3-chi kuniga birgalikda boramiz. Video, foto atchotlar, cheklar hammasi bo'ladi. Endi chunki hozirda mana shu prezentatsiyani ko'plab bizning vatandoshlarimiz ko'radi. Ular bilishi kerakki, hamma narsa nihoyatda ochiqdan oydin.
Şunun için ham hazırda mana şu kitabın auksiyonunu birgelikte başlayımız. Bu kitabda o zaman narxı, eğer kim satı olmak için olsa, mana şöyle oturuptu, $50. Uzbekistan'da sal arzaraq, endi bilasizlar Amerika'ya kitap peshkom kelmaydi. Transportirovkasi bor, shuning uchun ham sal qimmatroq. Bu kitobni boshlang'ich narxi $50. Kim ko'proq berishi mumkin? Marhamat. Qancha? $500. Aytgancha, aynan shu vatandoshimiz Florida shtati bo'yicha eng birinchi bo'lib kitobni sotib olgan inson, katta rahmat sizga. Demek $500. Marhamat, kim ko'proq berishi mumkin? Do'st. $1000 Dilmurodga katta rahmat. Demek $1000lik dog'rilar hayotni 3-chi kuniga gematologiya va onkologiya markazida yotgan bolajonlar uchun deyarli tayyor. Kim ko'proq berishi mumkin? $2000 katta rahmat. Sodiqjonga $3000 Sodiqjonga New York'ta ham $5000 sotib olgandingiz. Demek hayotingizdagi eng qimmat kitob. Aa. Shunga. Yo'q, unda bu imkoniyatdan unumli foydalanish kerak. Demek Sodiqjon aka 3000 dedilar. Katta rahmat. Marhamat do'stlar, $3000. $3000. $3000 bir. $3000 ikki. Do'stlar, mana shu dorilarni o'zingizlarning qo'llar bilan xudo xolisa onkologiya va gematologiya markazidagi bolajonlarga berayotgan paytingizda maslaga so'z beraman. Xuddi boshqatdan tug'ilgandek o'zingizlarni his qilasizlar. U nihoyatda dardga cho'kib ketgan ko'zlarni ko'rgan paytingizda hech bo'lmasam ozginada shu bolalarga men yordam berdim. Demek mana bu dunyoga shundoq kelibman degan narsa albatta tug'iladi. Demek fikr shunday tug'iladi. Marhamat, $3000 bir. $3000 ikki. $3000 üç sotildi. Hayotingizdagi ikkinchi eng qimmat kitob bilan tabriklayman. Sizga o'xshagan vatandoshlarimiz ko'paysin. Rahmat. Katta rahmat. Katta rahmat. Ah, yo, aytmoqchi edim. Ko'proq yo'qotib turing. Har safar yo'qotgan paytingizda boshqatdan sotib olar ekansiz. Bunisini ham yo'qoting. Har safar yo'qotib ishlatmasdan yuraverasiz. Rahmat Olijon aka. Rahmat sizga. Rahmat. Rahmat. Agarda ruxsat bersangiz bir taklifim bor edi. Yana bir taklifim bor, agar ruxsat bersanglar. E'tiboringizni. Bir minutga chaqiraman. Demak, yana bir iltimosim va taklifim bor. O'zim uchun men hech qachon bir narsani bir so'rashga bir uyalaman. Lekin gematologiya onkologiya markazida yotgan bolajonlar uchun men hech qachon uyalmayman. Qancha bermoqchi edingiz bizga? 500. 500. Shu $500 bizga berasizmi? Demek bizda $3000 emas. $3500 bor. Qarsilar. Qancha bermoqchi edingiz? Bizda 3500 emas, bizda $5500 bor. Bizda $5500 emas. $6500 bor. Agarda ruxsat bersangiz kitobni olib kelinglar. 3ta kitob olib keling. 3ta. Demek tashkilotchilardan yana $1000 bor ekan. Demek Orlando shahridan O'zbekistonga $7500 boradi. Rahmat. Minnatdorchiligimiz quruqdan quruq emas. Nurmat aka. Rahmat sizga. Bilaman sizning kitobingiz bor, lekin endi jup bo'ladi. Bo'ldi, rahmat. Rahmat. Katta rahmat. Hammaga berdi-ya? Bitta bo'ldi. Ah. Labay. 8 Yana 1 minimiz bor. A, 500, a, to'xtang, 7,5 $500. Katta rahmat. Katta rahmat. Kitobingiz bor-a? Shu kitob sizga. Demak, bizda hozir $7500 bor. To'g'rimi?
Oy, kechirasiz. 8000 dollar bo'ldi. Mumkinmisiz Sobir aka? Asosiy tashkilotchimiz Timur Mirzayevni vakillari, qolaversa o'zlarini g'oyasi biz yaqinda tanishdik bir tug'ilgan kunda, shunda aynan shu inson menga aytdi. Nimaga Orlando'da shunday uchrashuv qilmaysiz? Men Orlando degilarga qancha O'zbekiston yulduzlarini olib borgan bo'lsam, eng kam odam kelgan shahar aynan Orlando bo'ladi. Lekin o'sha yulduzni olib kelgandan keyin hech kim chiqmaydi. Aytmayman qaysi biri, juda mashhur san'atkor edi. Ertasi kuni men Shakiraning konsertiga shu yerda Orlando'da bordim, 1000 ga yaqin o'zbekni ko'rdim. Rahmat sizga. Bu sizga. Timurning kitobini men Kanadada shaxsan o'zlarga topshiraman. Sobir aka bitta qarsak bo'lsin. Demak, hurmatli mehmonlar, sizlarga katta rahmat. Hozirda esa ushbu taqdimotni men tugataman va sizlarni bir piyola choyga taklif qilaman va agarda kimda xohish bo'lsa, mana shu kofe breakdan keyin savol-javobga ham qolishingiz mumkin. Qadrli Florida shtati Orlando shahrida istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz, kelganingiz uchun katta rahmat va bugungi prezentatsiyani biz Orlando'ning kutubxonasida o'tkazmoqdamiz. Agarda ruxsat bersanglar, hozirda nafaqatgina o'zim nomidan, balkim barchangizlarni nomingizdan ushbu kitobimning bir egzemplarini mana shu Orlando kutubxonasiga topshiraman. Maylimi? Mr. Middleton, may I ask you please? Just a couple months ago, we celebrated here in the U.S. friendship relationship between Uzbekistan and the U.S. 30 years ago. And we have that kind of jubilee. We had friends, American people, Uzbek people, and we'd like to write many, many books and give it to the American libraries. And the first, and I hope not the last one, would be Orlando Library. That's why thank you very much for coming, and that's big for you. Thank you all for coming. I really appreciate everyone using the library and supporting us, especially when it comes to authors from around the world. Ushbu taqdimotni men quyidagi gaplar bilan tugatmoqchiman. Menga hamisha savollar berishadi ijtimoiy tarmoqlarda. Mana shunday kitob yozish uchun odam juda zo'r ta'lim olgan bo'lishi kerak. Nufuzli oliy o'quv yurtlarida katta kontraktlarni to'lab, keyin menimcha shunaqa kitob yoziladi degan savollar bor edi. Mana shu savollarga men javobni amerikalik yozuvchi Ray Bradbury'ning gaplari bilan qaytarmoqchi edim. U esa o'z vaqtida shunday degan: "Men hamisha eng sifatli va bepul ta'limni olganman. U ham bo'lsa kutubxonada." E'tibor uchun katta rahmat. Rahmat. Choyga. Choyga. Do'stlar, bizni o'rtamizda amerikalik qadrdonlar ham kelgan, Jordan va Isaac. Ularga ham rahmat. Thank you very much for coming. Oh, thank you. Thank you, Jordan. Thank you. Thank you. I hope you had very nice interpreter. He was fantastic. Thank you.
Hurmatli obunachilar, Florida shtati Orlando shahrida bo'lib o'tgan taqdimotimiz juda chiroyli tarzda o'tdi. Chunki O'zbekistonning ko'plab kutubxonalarida bunday taqdimotlar bo'lgan, lekin Amerikadagi taqdimotlarim mehmonxonalarining konferension zallarida, qolaversa restoranlarda o'tkazilgan, lekin aynan shunisi Orlando jamoat kutubxonasida o'tkazildi. Va albatta mana shu prezentatsiya sizlarga yoqdi degan umiddaman. Agarda yoqqan bo'lsa, demak, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin va dislike bilan adashtirmanglar. Eslatib o'taman, keyingi taqdimotlar xudo xolisa Gollivudda, Los Angelesda, Kaliforniyada istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz uchun, Yaponiya va Koreyada istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz uchun esa yanvar oyida mana shunday prezentatsiyani biz o'tkazamiz. Aytgancha, chet elda istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz, qayerda aynan mana shunday taqdimotlarni biz o'tkazishimizni xohlaysiz? Siz yashayotgan shaharning yoki davlatning nomini ushbu videoni pastida yozishingizni iltimos qilaman va eng ko'p yozilgan shahar va davlatning nomini biz inobatga olgan holda keyingi taqdimotlarni aynan o'sha yerda o'tkazamiz. Va xudo xolisa kitobimning boshqa taqdimotlarida va Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda, ko'rishguncha.